Esta Pro 7 redaktori bu juda ham mushni redaktorlardan biri hisoblanadi. Rossiyani proizvodstvosi. Bu redaktor orqali biz mashinalarning programmasini redaktivit qilamiz. Tortish dinamikalarini. Hozir ham ko'rib turgan grafikinglar gaz pedaliga tegishli bo'lgan parametr hisoblanadi. Gaz pedali chustitilnisini o'sha bosganingizda krutashi motordan keladigan krutashi momentni oshirib beradi. Mana mana shu kartalar bo'yicha akkuratni juda ham ishlash kerak bo'ladi. Buni xohlagan joydan xohlagan payt ko'tarib tashlab bo'lmaydi. Eminni ko'tariladigan joylari bor. Agarda noto'g'ri bu grafikka tegib qo'yiladigan bo'lsa, mashinaning yurishida o'zi siltalashlar paydo bo'ladi, provallar paydo bo'ladi. Uni qaytadan programmaga kirish kerak bo'ladi. STPRO redaktorida ishlash uchun hop dvigatelni ish prinsipini juda ham yaxshi bilib olishingiz kerak. Bu asosan fizikaga ham bog'liq joylari juda ham ko'p. Bu maktab programmasida endi fizikani o'qiganlar bor, o'qimaganlar bor. Bundan tashqari eng kerakli joyi dvigatelning ish prinsipini juda ham yaxshi bilish kerak. Stepen zhatiya nima? Pustnoy kollektordan kiradigan chiqadigan chiqadigan bo'lmaydi-yu, pustnoy kollektordan faqat kiritish bo'ladi. Havo kiradi pustnoy kollektordan i injektorlar orqali kamera zgaraniga havo benzin aralashmasi kirib ketadi. Buni toplyo vazdushniy smes deyiladi. Gaz benzin yoki benzin gaz havo yoki benzin havo aralashmasi deyiladi. Bu narsa tabiatda 1 kilogram benzinni to'liq yonishi uchun 16 kilogram havo sarfi bo'ladigan bo'lsa, gazda esa 1 kilogram benzinni to'liq yonishi uchun 15-7 kilogram havo sarfi bo'ladi. O'shanda kamera zgaranida yongan yoki vihlibdan chiqadigan olovni rangi ko'k bo'ladi. Mana bunaqa ko'k rangda bo'ladi. Bu degani o'sha 14-6 yoki 15-7 juda ham точно keldi degani. I motorni tortish dinamikasi rezk o'zgarib beradi o'shanda. U narsalarni mana mana shu kartalarga bog'liq bo'lgan joylar bor. Uglov operatsiyasi zarjigania bor, toplyovaya podacha bor. Momentni model bor, datchik isponentli mexanizmlarda yana boshqariladigan parametrlar bor. Men uni podrobniy aytib o'tirmayman, chunki Jizzax haftadagi o'skan sir hisoblanadi. Xo'p, redaktorda ishlash bu juda ham seriozli tema. Agar buni o'rganaman deydiganlar bo'lsa, mana shu nomerlarga telefon qilsanglar, redaktor bo'yicha ishlashni o'rgatib beramiz. Salomat bo'linglar, kuzatinglar.